Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum nuroniy atoxonlar. Assalomu alaykum mahalla telekanali muxlislari. O'zbekiston xalq shoiri Po'lat Mo'minov shunday she'riy satrlari bor. Yetaversang, orzu qilsang nimaning? Mamnun ko'rsang atrofli el ommaning. Avrom bersa ohanglari nag'maning, oqib tursa umr suvi chashmaning, yashagisi kelaverar hammaning. İhsoningdan ega bo'lsang savobga. Nima yetsin valilarni tavobga. Kulib boqsang kulib turgan oftobga. Oqib tursa umr suvi chashmaning, yashagisi kelaverar hammaning. Azizlar, bugun biz otalar choyxonasi ijodkorlari Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Nodira begim shodiyonalar maskandamiz. Bugun mana shu dasturxon atrofiga poytaxtimizni Respublikamızı rivojlanishga o'zlarining hissalarini qo'shgan nuroniy insonlarimizni, otaxonlarimizni taklif etganmiz. Demek mana shunday kunlarda insonlar bir-birlarga ezgu niyatlarini bildirishadi. Hozir men davramizga mamnuniyat bilan Mirzo Ulug'bek tumani hokimini birinchi o'rinbosari Abror Xo'ja Saydaliyevni taklif etaman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tumanimizni nuroniylari, keksalari, aziz mehmonlar. Bugungi shu davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan birinchidan 31 noyabr kunlari o'tkaziladigan keksalar turizm oyligi bilan shu mahallamizda joylashgan bir to'yxonamizda kichkina bir bayram dasturxoniga xush kelibsizlar. Hammangizga yaxshi kayfiyat, uzoq umr tuman hokimligi tomonidan barcha ezgu niyatlarni tilab qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Keksalari ko'nglini olish hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Lekin mana shu yurtimizda sizlar qilgan mana shu munosib mehnatlar orqasidan bugungi kunda mana O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati, O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyatlari mana shu keksalarimizga noyabr oyida mana shu turizm oyligini o'tkazish maqsadida ijtimoiy tarmoqlarda, internet saytlarida o'zlarini chegirmalarini e'lon qilyapti. Bu ham bo'lsa mana shu keksalarimizga, nuroniylarga berilayotgan e'tibordan bir darak. Hozir men davramizga Toshkent shahar nuroniylar kengashi raisi o'rinbosari O'tkirjon aka Ermatovni taklif etmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Davlatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan biz nuroniylarga katta ijtimoiy sharoitlar yaratib berilyapti. Masalan, mendan oldingi aytgan birinchidan 30-gacha keksalar sayohati e'lon qilindi. Bunga biz hozir tayyorgarlik ko'rib Buxoro shahriga, Samarqand shahriga, Xiva shahriga hattoki Qozog'istondagi Turkiston shahriga ziyoratlar uyushtiryapmiz. Ularga albatta sizlar ham ishtirok etasizlar. Endi bizning davlatimizda qariyalarni ijtimoiy himoya qilish davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Mana sizlar hammasi mana shu Mirzo Ulug'bek tumanini faollari sizlar. Bizani birinchi navbatdagi burchimiz bu yoshlarni tarbiya qilish. Agarda yoshlar har bitta yoshga mana shu nuroniylar ustoz bo'lish kerak. Har bitta yosh e'tibordan qolmasin. Hamma yoshlarni bizga mas'ulmiz o'shalarni tarbiyasiga. O'shaning uchun sizlarga bu ishlarda katta muvaffaqiyatlar tilaymiz, sog'lik, salomatlik deb bugungi o'tirishimiz yaxshi o'tishini tilab qolaman. Tug'ilishingdan foyda ko'rmasa dunyo, bekorchi hayotdan chiqmagay ma'no. Dunyoga keldingmi bir ish qilib ket. Ko'pchilik yodidan chiqarmas aslo. Azizlar, mana shu davramizda o'zlarini ezgu ishlar bilan juda ko'pchilik insonlari qalbidan o'rnashgan mana shu insonlarimiz, nuroniylarimiz o'tirishdi. Qolaversa bugun mana shu Mirzo Ulug'bek tumanida elimiz sevgan san'atkorlar, ustozoda san'atkorlar ham juda ko'plab istiqomat qilishadi. Men hozir davramizga mamnuniyat bilan O'zbekiston xalq artisti Xayrulla Lutfullayevni taklif etmoqchiman. Xayrulla aka, marhamat. Assalomu alaykum, xayrli aka. Sizga shunday o'zingiz ham shu mahallada yashaysiz, istiqomat qilasiz. Men
Mahallem. Bu bu mahallem bu. Bizim mahalledeki kuş kepsiler. Azizler ha. Ya sizlerini korganımdan kursam ben bana. Muhterem prezidentimizi nuraniyle gibi olayken mehribançılığını karayın. Başımız Osmanlı'ya eti yaptı. Şunun için hemelerini korganımdan kursam ben. Sizlerini koruyup yaşlıgımdan özümü esimge çüp eti yaptı. Şunun için her daim bana şunu da çakacak. Bu veriler yurtumuz tinç olsun. Sizler için koşularımızı hediye etmemiz. Merhamet. Ajdodlarimizning bir hikmatlari bordi. Yaxshiga yondosh, yomondan qoch deyishadi. Bu necha asrlar oldingi aytilgan hikmatli so'zlar. Bir donishmanddan so'rashibdi. Siz bunaqa rutbaga, bunaqa maqomga qanday erishdingiz desa, shunda donishmand aytgan ekan. Men ishimda ham,
so'zimda ham, lafzimda ham halol bo'ldim degan ekan. Alloh taolo ana shunday halollik orqasidan menga shunday rutbani, shunday maqomni ega qildi deyshgan ekan. Yurtimizda ziyolilarimiz ko'p. Mana shu Mirzo Ulug'bek tumanida ham el e'tirofidagi el e'tirofiga sazovor insonlarimiz umrguzaronlik qilishyapti. Doimo sog'u salomat bo'lsin. Demak, men ulardan suhbatga kirishmoqchiman. Mana bizning chempionimizda O'zbekiston qahramoni Ibrohimjon ota G'ofurov o'tiribdilar. O'tiraverasiz ota. O'tiraverasiz. Yoningizga kelaman, yoningizga kelaman. Assalomu alaykum aziz qariyalarimiz. Har safar mana shunday birga uchrashuvlarimizda sizlarni davrangizga kirganimda davralaringiz salomat, puxta, mustahkam, ipakday mayin ekanligini ko'rib doim xursand bo'laman. Oramizda xato yo'qligini ko'rib xursand bo'laman. O'zbek xalqi zuvalasi pishiq xalq, aqli puxta xalq. Shuning uchun mana bu siz bilan bizga o'xshagan keksa piru badavlat odamlar xalqimizni baxtu saodati mamlakatimizni suyanch tog'i hisoblanadi. Piru badavlat degani nima degani? Pir degani ulug' yoshga yetgan boy ulug'vor tajribalar, hayot turmush tajribalarini orttirgan odamlarni pir deymiz. Va pirni atrofida yoshu qari jam bo'ladi. Ularni tajribalaridan o'rganadi. Ularni ibratlariga ergashib boradi. Ibratlariga ta'zim bayon qilib boradi. Yaqinda men 2 marta O'zbekiston talantli yoshlarini seminarlarida 3 kunlab mana bu Parkentdagi bog'larimizda, Dormondagi bog'larimizda shular bilan 3 kunlab ijodiy muloqotlarda bo'ldim. Xalqimizni ajoyib yoshlari dunyoga kelyapti. Nihoyatda talantli. Adabiyotda deysizmi, san'atda deysizmi, madaniyatda deysizmi, sanoat qurilishlarida deysizmi, hamma sohalarda sizni izingizdan, sizni tajribalaringizdan, sizni duolaringizdan quvvat olib yosh nasl, yosh avlod dunyoga kelyapti va O'zbekistonni qudratini qudratiga qudrat qo'shish uchun harakat qilyapti. Bu naqadar biz siz bilan biz uchun baxtli bir damlar azizlar. Vatanimiz hamisha shunday ozod, shunday barakotli, shunday dunyoda ilg'or o'rinlarni egallagan. Xalqimiz ilg'or xalqlardan biriga aylangan xalq sifatida dunyoga chiqib borishda sizlarni mehnatlaringiz, mehnatlaringizning natijalari, samaralari. Aziz do'stlar, men sizlarga mustahkam sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik, baxt va saodat, o'g'il qizlardan tinchiganlik, o'g'il qizlarni ham kelajak baxt va saodatlarini ko'rib yurmoqlik va ulardan nashu namo topmoqlikni chin dildan tilayman. Salomat bo'ling do'stlarim. Rahmat Ibrohimjon ota, salomat bo'ling. Mana shu keksalar, yosh ulug nuroniylarimiz davrasida o'tirsak, albatta tinchlik, omonlik bo'lsin deb duo qilishadi. Mana shu tinchlik zamirida dasturxonlarimiz to'kin, xalqimiz farovon. Mana sizdek nuroniy insonlarning duolarini olib, mana biz ham kam bo'lmay yuribmiz. Necha yil yashading? Gap unda emas. Nima ish qilgansan, o'shandan gapir. O'tgan umr emas, qilgan ish bilan qimmat o'lchanar insonning axir. Umr o'tganlar bor suvsiz bulutday, yerga tashlamagan bir tomchi ham nam. Agar inson bo'lsang, naf yetkaz yurtga. Faqat yashashgina inson uchun kam deyishadi. Salomat bo'linglar. Demak, biz navbatdagi suhbatdoshimiz tarix fanlari doktori Iskandar ota Hayitov yonlariga o'tamiz. Assalomu alaykum. Yuzlardan nur yog'ib turgan hurmatli otaxonlar. Bugun
Mana ajoyib bir kunda to'planyapmiz. Sababi biz nuroniylarga davlatimiz tomonidan ayniqsa demak muhtaram prezidentimiz tomonidan juda katta g'amxo'rlik ko'rsatilyapti. Buni mana bitta isboti deb bilaman. Avvalo yurtimizda tinchlik. Mana tinch yurtga mana shunaqa to'y tomoshalar, mana shunaqa o'tirishlar yarashadi. Keksalarimiz, nuroniylarimizga bugun juda ishonch katta. Men avvalo aytmoqchimanki, shu kunlarga yetib kelganimizga shukr qilishimiz kerak. Chunki juda ko'p mamlakatlarda, juda ko'p xalqlar bunday kunlarni orzu qilib yashayapti. Biz, demak, mana shunaqa bir ajoyib jannat makon o'lkada yashayapmiz. Bizlarga bo'lgan ishonch, bizlarga bo'lgan munosabat, bizlarga bo'lgan hurmat shunga olib kelyaptiki, biz bugungi kunda yosh avlodni tarbiyalashda o'zimizni faol harakatimizni, xizmatimizni ko'rsatishimiz kerak. Muhtaram prezident zamonidan qo'yildiki, Renessans, 3-chi Renessansni boshlaydi deyaptilar. Va shuni boshladik. Bu Renessansni yaratuvchilarini, uni bunyodkorlarini tarbiyalash kimning zimmasida? Siz bilan bizning zimmamizda. Bizga mana shu juda katta mas'uliyat. Demak, yoshlarni avvalo tarbiyalash, ularni to'g'ri yo'lga boshlash va oldimizda turgan ulkan vazifalarni hal qilishga safarbar qilish bu bizga katta imkoniyat, kuch, qudrat bag'ishlash kerak. Chunki biz mana shunaqa hozir Ibrohim aka ham ta'kidlab o'tdilar, dunyoda eng oliy darajadagi yuqori turgan xalqlardan, millatlardan hisoblanamiz. 3-chi Renessansni qo'yishdan maqsadim shu bo'lyaptiki, biz dunyoga yana o'zimizni ko'rsatishimiz kerak. Lol qoldirgan xalq bo'lamiz, millat bo'lamiz. Dunyo bizga ta'zim qilgan. Yana endi 3-chi marta shu ishni amalga oshirishimiz kerak. Bu sohada hammalaringizga men kuch-qudrat tilayman, charchamasdan yoshlarimizni tarbiyasiga munosib hissa qo'shib, yoshlarimiz orasiga kirib boraylik. Ularga o'zimizni, hayotimizni, tajribamizdan narsalar o'rgataylik. Kecha nima edi, bugun nima? Mana shunaqa katta yutuqlarga erishdik. Demak, kelgusida bundan ham katta yutuqlarimiz bo'ladi. Xalqlarimiz yana ham yaxshi yashaydi. Demak, bizni qiladigan ishimiz farzandlarimiz, nevaralarimiz mana shu yurtda hech qanaqa g'am tashvish ko'rmasdan, demak, rohat farog'atda o'ynab kulib yashash kerak. Demak, bizning hayotimiz, harakatimiz shunga qaratilishi kerak. Men yana bir bor sizlarni bugungi kun bilan tabriklayman. Sog'-salomat bo'lasizlar. Yaxshi kunlarda uchrashib yurish hammamizga nasib qilsin. Rahmat, salomat bo'ling. Mana siz gaplaringizni eshitib, fikrlaringizni eshitib, mana yaqinda ichki ishlar idoralari xodimlarining kasb bayramlari bo'ldi. Shu o'rinda mana shu chegaralarimizni qo'riqlayotgan biz tinchlik, osoyishta yashashimiz uchun mana shu zahmatlar qilayotgan albatta ana shu kasb egalariga biz ham shu o'rinda omadlar tilab qolamiz. O'zbekiston xalq shoiri Sirojiddin Saidni shunday bir she'riy satrlari bordi. Har kun umrimizning bir safaridir. Har on umrimizning bir gavharidir. Tinchlik omonlikda otgan har bir tong Allohning bizlarga xush xabaridir deydi. Iloyo yurtimiz tinch bo'lsa. Mana shu davramizda O'zbekiston xalq artisti Ahmadjon aka Shukurov ko'rib turibman. Bir chiroyli qarsaklar bilan mana shu san'atkorimizni davramizga taklif etamiz. Qo'shiq eshitamiz bo'lmasa. Xursand bo'lib ketdim, shodlanib ketdim. Chunki mana shu azaldan beri umri daroz deydi-da, uzoq umr kechirgan ko'rsatib bittasi mana shu otalar choyxonasi bo'lib kelgan. Qancha ko'rsa yo'qib ketyap, bular kelyapti-da. Buni foydasini o'zim ko'p davrlarda yurganman, ko'rganman. Chunki bitta forschada maqol bor. Bi pir narobki harch toni garchan tu Iskandar zamoni. Bu deganiki qancha hunarmand bo'lsang ham, qancha dohi bo'lsang ham, lekin esdan chiqarmagan otalarning so'zini, ota o'g'itini esdan chiqarma deydi-da. Biz shu hozir yaxshi kunlarga odob axloqimiz yaxshi bo'lmoqiga, hurmat etimiz yaxshi bo'lmoqiga mana shu choyxona, ota choyxonasi jaysiz katta. Sizlarda axloq odob o'rganadi. Bu dunyoni ko'p kezganmanda, ko'p mamlakat qolmagan. Bizning mentalitetimiz to'g'ri kelgan bironta joyni ko'rganim yo'q. Ana axloq odob qana hurmat, ana to'y, ana tomosha. Mana shu yurtimizga ko'z tegmasin. Sizlar salomat bo'linglar. Tez-tez ko'rishib turaylik.
Barchamizga ma'lum, noyabrning 2-chi yakshanbasi yurtimizda shifokorlar kuni kasb bayram. Mana shu davramizda ham mana shu zahmatli, mashaqqatli mehnatni etagidan tutgan insonlarimiz, nuroniylarimiz bor. O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Abdulla Aripov shunday bir she'riy satrlari yodga keladi. Doktor xonasida hamma narsa oq. Tong nur talashadi oq tuslar bilan. Oq xalatdek soch ham oqarmish bundoq olisha-olisha viruslardan deyishadi. Mana shu o'tgan pandemiya yillarida mana shu shifokorlarimizni zahmatlarini, mashaqqatlarini barchamiz bilamiz. Mana meni hozir bevosita shifokor insonimizga yuzlanaman. Berdiyor ota Jabbor bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli nuroniylar, hurmatli otaxona, choyxonasining qatnashchilari.
Assalomu alaykum. Nuroylilarni pirlari, pirlari o'tirgan ekanlar, bulardan keyin gapirish ozgina nimaroq qiyinchilik bo'ladi. Mana hammamizga ma'lumki, bu yil prezidentimizning qarorlari bilan insonlik ulug' qadrini ulug'lash faol mahalla yili deb e'lon qilingan. Faol mahalla nomidan Kamolat mahallasi nomidan biz nuroylilar tashrif buyurdik. Bir davrada o'tiribmiz shular bilan. Xudoga ming qatla shukr mana shu kunga yetganimizga. Eng avvalo sizlar bilan diydorlashib o'tirganimizga katta rahmat. Diydorlashish o'zi juda bir g'animat bo'lib qoldi. Yana men shifokor sifatida, medik sifatida oq xalat to'g'risida gapirdilar. Oq xalat haqiqatan oq bo'lganligi uchun oq deyiladi. Doktorning ko'yini oqligi, o'zi oqligi, qiladigan ishi ham oqligi uchun katta rahmat sizlarga. Shuning uchun hammalaringiz sog'-salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Mana shu diydorlashish o'zi bizga 5 yosh, 10 yosh, 20 yoshga yoshatirib yuboradi. Mana davramizda 100 ga yaqinlashib qolgan nuroylarimiz o'tiribdilar. Zokir ota o'tiribdilar, Ibrohim ota o'tiribdilar. Ilohim shu kichik yoshlarni hammamizga berib, shularni yubiley oshlarini yeyish hammamizga dasturimizga nasib etsin ilohim. Nuroylar turizm oyi ekan, yana turizmlarda ko'rishish, sizlar bilan mana shunaqa bir zavq shavq bo'lib bir pila choy ichib diydorlashish nasib etsin ilohim. Omon bo'linglar. Shifokorlar nomidan tabriklayman sizlarni. Salomat bo'linglar. Ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar deydi-yu. Mana shu ustozlarimiz omon bo'lsin. Bir ustoz ko'rgan shogird ham aytgan ekan. Ustozimdan men minnatdorman. Ustozim meni yelkasiga chiqarib samolarni ko'rsatdi. Uzoqlarga nazar solishni o'rgandim degan ekan-da. Mana shu ustoz shogirdini hayotda buyuk bo'lishi uchun yelkasini tutgan ekan. Shuningdek haligi Iskandar Zulqarnay to'g'risida ham bir rivoyat bor. Otam meni yerga tushishimga sababchi bo'lgan bo'lsa, ustozim meni ko'klarga ko'tarilishimga sababchi bo'lgan deganlar. Bejizga bu hikmatlarni aytayotganim yo'q. Mana shu davramizda ustozlarimiz o'tiribdi. Men Qobuljon ota yo'ldoshga yuzlanmoqchiman. Pedagog insonimizga marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli nuroniylar. Mana bugun Mirzo Ulug'bek tumanida otalar choyxonasining yig'ilishida bir-birimiz bilan uchrashib, bir-birimiz bilan diydor ko'rishib, bir-birimiz bilan ishlarimiz, muvaffaqiyatlarimiz haqida demak, maslahatlashib o'tirib biz. Mana mendan oldinga chiqqan azizlarimiz aytdilarki, hozir juda nuroniylarga respublikamizda katta e'tibor berilyapti. Bunaqasi bo'lmagan haqiqatda. Mana respublikamiz rahbari qayerda bo'lsalar, Og'volomg'or bor nuroniylar bilan suhbatlashyaptilar. Ularning fikrini o'rganyaptilar. Bu degan gap bu juda katta e'tibor, juda katta bizaga demak vazifalar yuklaydi. Mana men yashayotgan Mirzo Ulug'bek tumanining Gulshan mahallasida oxirgi prezidentimizning qarorlarini diqqat bilan o'rganib chiqib, mana shu nuroniylar kengashi raisi Ablaka boshchiligida, raisimiz Ne'mataga boshchiligida kengash tuzib, mana shu o'quvchilarni, uyushmagan yoshlarni aniqlab olib, har bir nuroniyga 10 tadan yoshi demak biriktirib qo'ydik va bu ishlar menimcha yomon o'tmadi bizada. Chunki ko'pgina yoshlarni sal adashayotgan to'g'ri yo'lga solib qo'ydik. Maktab bilan birgalikda kerak bo'lsa, ota-onalari bilan birgalikda. Mana shularni bir martalik bu kompaniya emas, bu ish davom etyapti va o'sha bolalarni doimo nazoratda ushlab ota-onasidan so'rab, o'zidan so'rab, qandaysan hozir? Yaxshimisan? Nima ish qilyapsan? Ha, bolam, barakalla. Mana endi to'g'ri yo'l tushyapsan, deb ko'ynini ko'tarib, mashaqa ishlarini olib boryapmiz. Mana kechigida front ortida xizmat qilgan bir qancha qariyalarimizni borib ko'ynini so'radik. Bu juda ham savob ish deyman. Bu juda savob ish. Bunaqa ishlarni davom ettirishimiz kerak. Mana bu yerda o'tirgan barcha nuroniylar ko'pchiligini men taniyman. Albatta o'z vaqtida juda katta mehnatlarni qilgansizlar. Davlat ishida kim ishlagan ko'pchiligi. Mana hozir ham
işten keyinden pensiyadan man man deb o'zingizlarni o'ylamasdan mana shu xalqimiz uchun, davlatimiz uchun, vatanimiz uchun mahallalarda oborayotgan marshi ishlaringizga kattadan katta muvaffaqiyat tilayman. Hammangizga sihat salomatlik, oilangiz a'zolariga ham sihat salomatlik, baxt saodat, juda katta muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Rahmat hammalarga. Otasidan duo olgan, otasidan duo olgan yuluqmaydi balolarga, balolarga. U dunyo yu bu dunyo ham düş kelmaydi cezolarga, cezolarga. Oşi bir rızkı nasibesi, oşi bir rızkı nasibesi horli kırmaz bu olamda. Yaşar osuda ibradda yol koymaydı hatolarga, hatolarga. Yaratmış halloqi olam, yaratmış halloqi olam, ulkin odam atomizni, kibi zuryodi ul hazrat, kul ochaylik duolarga, kul ochaylik duolarga. Kalmasın bunda yüzü karalarga, bunda yüzü karalarga. Ey otasidan duo olgan yuluqmaydi balolarga, yuluqmaydi balolarga.
Dasturxonim hikmati, palov otliq mo'jizaning budir asl sharbati. Halkımızda köpünce yaş uluğlarımızı etişerdik. Yüksellik bir karşılık yemez dedi. Bana şu uzlarına pandu nasihatlarından, bir hayati hakikatlerden yaşlarımızda doğru yol kursatıp geliyordu.
barcha nuroniylarimiz. Ana shunda nuroniylarimizni hozir Toshkent shahar nuroniylar kengashidan taqdim qilingan sovg'alar bor. Men hozir davramizga Toshkent shahar nuroniylar kengashi raisi o'rinbosari O'tkir aka Ermatov hamda Mirzo Ulug'bek tuman nuroniylar kengashi raisi Hikmat aka Aktamovlarni taklif etaman. Marhamat. Bize Toshkent shahar nuroniy jamg'armasi o'ylab shu nimani sovg'a qilsa ekan bu keksalarimizga deb o'ylab Farg'onaga buyurtma berdik. Lagan, sopol lagan, sopol laganda menga beringchi qani. Mana. Oling. Nuroniylar jamg'armasi deb yozib qo'yibdi. Nuroniy jamg'armasi deb. Buni har doim oshayganingizda shundan yomosh kishirganingizda eslab turishingiz uchun shunaqa yozib qo'ydi. Faollarni faolligi mana narsalarni taqdim etamiz. Rahimov Abdurasul aka. Demak, Toshkent shahar nuroniy jamg'armasidan Haydar ota Manashov davramizga taklif etaman. Marhamat, keling. Hayitov İskandar aka Samandarovich, marhamat. Qobuljon ota Yo'ldoshov. Demak, nuroniy jamg'armasidan Botir aka Fozilov, marhamat. Sovg'a nuroniy jamg'armasidan. Abu Bakir ota Dehqonbayev. İbrahim aka Siddiqov. İbrahim aka Siddiqov, marhamat. Bir chiroyli qarsanglar bilan. İbrahim aka Rasulov davramizga taklif etamiz. Marhamat. Hasan aka Toshpo'latov. Marhamat. Bahromjon aka Alimov, marhamat. Boymatov Rahimjon aka, marhamat. Sodiqjon aka Qosimov. Abduhakim aka Umarov. Sunnat aka Jalilov. Mannon aka Gurayev, marhamat. Qobuljon aka Mirnig'matov.
Rustam Aga Karimov. Avvalambor sizlarga ming rahmat. Mana qilgan ishingizdan biz juda minnatdormiz. Yoshlarga berilayotgan bu sizlarning tomonidan mehr ko'rsatayotgan ishingizlarning hammasi oydek ko'rinib turibdi. Tadbirlarimiz ko'p. Hozir bir oy davomida turizm oyligi. Harakat qilamiz mahalla raislari bilan birgalikda hammamiz har bitta mahallada turizm sayohat masalasini hal qilamiz. Bundan keyingi ishlaringizda faqat muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat. Endi bunaqa sovg'alardan keyin, bunaqa dil so'zlardan keyin bitta qo'shiq eshitmasak bo'lmaydi. Hozir men davramizga xonanda Akmaljon Zaripovni taklif etaman. Marhamat Akmal aka, keling bir chiroyli qarshilardan kutib olaylik. Xonandamiz, marhamat. Yıldızın ayıp yaşsın,
kezip iru osman uçurman yıldızım ayıp yasan zip iru osman uçurman bu yorunak dünya erçen boyligi insan uçurman bu güzel bağı çemeller bülbülü şan uçun rahmet selamet bolurlar hazırlar bugün bana şu hikmetini topken insanlar nuronilarimiz davrasida bo'ldik. O'zi aytishadi, baxtiyor kishilar yaqinda bo'lsangiz, o'sha baxtiyorlik sizga ham yuqadi deyishadi. Bugun mana shu nuronilarimizni duolarini oldik. Ular bosib o'tgan yo'llarini, pandu nasihatlarini birgalikda tingladik. Neki qilsang, borinda qil. Onang otang. Keyin kechdir, dema afsus, dema atta. Seni debon ne kullarını keçirgeller, umid birlen ak mihreden içirgeller. Varlığında, hizmetinde, karında bul, yanında bul, canında bul, barında bul. Kılgenlerin farzandingden kaytip gelgey. Umur boyu rahmetlerin aytip gelgey. Alar kanı aylanar ku, uz kaninde. Mumullar dey, sakla namın imaninde. Varlığında, hizmetinde, karında bul. Yanında bul, canında bul, barında bul. Muhterem mahalle telekanal muhlislerim, ana bugün icatkarlar Mirzo Ulug'bek tumanidagi Nodira begim, Shodiyonalar maskanida, mana shu tumanda umr guzaronlik qilayotgan nuroniylar davrasida bo'ldik. Ularning suhbatlaridan, pandu nasihatlaridan birgalikda bahramand bo'ldik. Shu fursatdan foydalanib, nuroniylarimizga bir shirin kalomlari Şirin taomlardan xizmat ko'rsatgan mana shu Nodira begim Shodiyonalar maskani ma'muriyatiga va xodimlarga chin dildan minnatdorchilik bildiramiz. Shu o'rinda Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida umuman poytaxtimizda respublikamizda umr guzaronlik qilayotgan barcha otalarimizga, nuroniylarimizga uzoq umr, sihat salomatlik bardam baquvvatlik tilab qolamiz. Shuning bilan mahalla telekanalda otalar choyxonasi ko'rsatuvini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.